Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan YouTube Shaha. Xo'p, bugungi videomiz kommentariyada o'qib уже bilib olingan bo'lishingiz kerak. Tak, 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 va test tashlayman, eshitmaysiz. Xo'p. Bugungi mavzumiz донатерский akkauntda qanday qilib qizni o'rash kerak. Ketdik. Bizlar bu uchun juda chiqmayapti. Ha, вот. Alo, assalomu alaykum hammaga. Alaykum assalom, holingiz qanaqasiz? Shukur, yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamay yuribsizmi? Yo'q, rahmat. Partnyoringiz yo'q ekan, partnyor kerak emasmi mabodo? Tushunmadim. Harakat qilib ko'rsak bo'lardi. Nimasi? Ha, o'ylab ko'ringchi bo'lmasa. Bu yerda shaxmat o'ynamayapmiz-ku, o'ylab ko'rsak. Ha, shunaqalik. Ismingiz nima? Amina. Chiroyli ism ekan. Qayerdansiz, sir bo'lsa? Toshkentdan. Man Chilonzordanman. Yaxshi. Orqadagi ikkitasi лишний emasmi? Nima лишний emas? Nima bu? Gap o'ylash yaxshi ish emas lekin мужики. Nima qo'yapti? Ha, o'zingiz bildingiz, aka. Третий лишний o'tiribsiz o'zi. O'zingizdan bilib chiqib ketsangiz yaxshi bo'lardi lekin. Yoshlarga muhabbat bering. Suyagilar yo'q, biz мужик bo'linglar, onasi. Allalar bilan kirib ketib qolmanglar unaqa. Hazillashmang aka. Chayon unaqa bo'lmalaring, no. O'zidan bilib chiqib ketaveradi, mayli, mayli. Hazilga yo'q. Kecha ko'rganingizdan chiqib ketdi. Bitta omina bo'lmasa charchamaysiz ama. Mayli, sog' bo'ling. Sizlar bilan YouTube Shaha va bugun mana o'zlaringiz ko'rgandek, qanaqa qilib 5 sekundda o'rashni ko'rsatdim sizlarga. Bu uchun faqat sizlarga akkaunt kerak bo'ldi. Boshqa hech narsa kerak emas. Men ссылка sizga. Va yaxshi akkaunt olganlaringizdan keyin mana bundoq qilib ko'rsataman. Любой подборga mana bundoq qilasizlar. Va сразу assalomu alaykum. Tuzukmisizlar, yaxshimisizlar? Charchamay yuribsizlarmi? Charchashmasin. Молодец, aka. Va xuddi shundoq qilib chiqib ketishinglar mumkin. Va ko'rib turganlaringizdek har bitta подборda mana bunaqa друзья keladi, вот. Buni nima qilasizlar? Sizlar ignore qilasizlar. Chunki sizlar kibersizlar. Qaytish yo'q, мужики. Va yana mana bundoq qilib tushadi.